variantga uzoq muddatga emas, qisqa muddatli variantga ham berishar ekan, barter, ya'ni almashtirish ham mumkin ekan. Balkim kvartira, balkim avtomobil. Assalomu alaykum bozorbon YouTube kanali obunachilari, ishqibozlari. Bugun biz sizlarga zo'r tavsiya bermoqchimiz, ya'ni Andijon shahrida joylashgan Furqat Panisasining orqasida Kanechka bozori ro'parasidan kirilganda mana bu uyni obzorni qilib bermoqchimiz. Qani ketdik, mana ko'rishingiz mumkin, 2 etajlik, yarimi, 1 etajlik, tashqi ko'rinishi shunday holatda. Yuraveramiz. Oldi ko'rinishi, yoritgichlar bor. Bunday qilingan, ravot o'rnatilgan. Aka, uyimiz necha sotix ekan? 8 sotix uyimiz. Xo'p. 8 sotix, 7 xona qilganmiz. Polni remontdan o'tkazdik, kapital remontdan chiqdi. Bu tarafdan boshlaymiz. Bu yerda bitta spalniya, bir jetaza. O'zini sanduq yo'q, alohida xonamiz. Mana birinchi etajda bunday xona, birinchi xonani ko'radigan bo'lsak, akfa deraza, monolit bo'lgan, bu yerlar polni monolit, bu beton monolit qo'yilgan. Aha. Ha, monolit qilingan, keyin shpaklovka qilingan, poli esa abuyga tayyor qo'yilgan holatda. Ha, abuyga tayyor qo'ygan. Poli taxta bor. Shu xonada sanuzel bor. Mana bu holatda. Birinchi darajada bu eshiklari oldi, o'chiraveramiz. Akfa eshik kirishda, endi esa ikkinchi etajga chiqadigan bo'lsak. Ha, bu yerlarda qilib berilar ekan, shunaqa? Ha, qilib berib hamma yog'ini atido qilib beriladi. Hovlini tepa ko'rinishi. Oldiga quyosh tushmaydi, quyosh tushmasligi uchun tunga fondan o'ratilgan. Qolgan narsalarga esa qisqa vaqtdan so'ng qilamiz, to'xtalamiz. Mana uyimizni ko'rinishi. Ikkinchi etajda ham xuddi shunday tualet, dush bor. Buni eshigi, taxta eshik, aristo o'rnatilgan. Xo'p. Bu yerga kirsak bo'ladimi? Ha, bu yer spanni. Spanni. Ha, konditsioner bor, konditsioner qoladi. Da. Ikkinchi spanni konditsioner qoladi. Apol nima aka? Apol monolitni nimasi? Yo'q, yo'q, yog'och qilinganda linolni qo'ygan. Aha. Bu yerda poli ham yog'och ekan, linolni solingan ekan. Tepa gipsakardon. Da. Gipsakardon eshigi. Devorlar uchun tuplanib qo'ygan. Taraflar, ko'cha taraflar uchun tuplanib qo'ygan. Issiqlikni saqlash uchun qishda, yozda esa sovuqda ham saqlash uchun utuplina qilingan ekan. Bu esa detski xona. Mana bunday ko'rinishda, buni eshigi ham xuddi shunday yog'och eshik. Tashqi akfa deraza va panjara qilingan. Bu ofis, xonaga istaganlar uchun ofis. Akaning o'zini ofisi ekan. Mana bunday holatda sho'lanadigan joylar. Xudlas. Ha, Wi-Fi bor. Wi-Fi yetib kelgan. Mana shisha tola Wi-Fi yetib kelgan ekan. Isitish tizimi mana bunday. Tashqarisida ham aytganimizdek, reshotkalar, akfa eshik deraza. Buni ham poli xuddi shu patologiya, xuddi shuningdek gipsakardon, hammasiniki. Bu yerdagi utuplit qilingan. Tashqariga chiqamiz. Endi hovlimizda meva chevalar bor. Bu yerda 10 yildan oshgan daraxtlarni ham ko'rishingiz mumkin. Rasa meva qiladigan. Bu yerda xurmo, qo'qon gilos bor ekan, olma va undan tashqari gul maydonlari ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi esa navbatdagi xonalarga kiramiz. Mana mash holatda bo'ladi. Navbatdagi xonalari, bu yerga patinka poyavzalaringizni terishingiz mumkin bo'ladi. Mana tashqi holati, uyning ichkaridan ko'ringani. Akfa eshik derazalar.
Bu yerde patologiyani ko'rishingiz mümkün. Plastik, atrofi pukka bilan qoplangan. Uyda balandligi ham 3 metrdan oshiq. İçkarisi yog'och eshik derazalar. Mana ko'rishingiz mümkün. Bu yerde ham poli taxta, yog'och pol. Ko'rishingiz mümkün. Tepasi esa gipsa karton bilan qilingan. Bu yerde plastik akvaromlar. Doimgidek panjara. Bunu xonani razmeri qanaqa ekan? Yo, nimaga moslashgan edi? Belar mehmonxona. Xo'p, mehmonxona sifatida foydalanishgan. Bu uyda ham doim mana ko'rishingiz mumkin. Dehonatda. Bu uylar isitish tizimi pechka ekan, ha? Nimada bu? Bu uyda isitish tizimi ham bor, elektr tizimi bilan isitiladigan bo'lgan. Aha. Tok bilan isitsa ham bo'lar ekan, pechka tizimi ham bor ekan. Ha, shu holatda uyimizning ko'rinishi. Ha, bu yerda suvi. Mana ko'rishingiz mumkin. Ha, bu yerda esa stul. Stul. Mana ko'rinish holati. Endi esa isitish tizimiga nazar tashlaydigan bo'lsak, bu yerda qo'l yuvish tizimi bor. Endi isitish tizimiga kirib ko'ramiz. Bu ko'mir o'tinga ishlaydi, ham uyda isitiladi. Katta yo'lamiz. Bu holatda elektrga ham, ko'mirga ham ishlar ekan. Ushbu xonadonimizda podval ham bor, kattaga. Hozir kirib ko'ramiz. Podvalda ikkita forshka bor va yog'och eshik. Mana bunday bitonlangan. Ombor sifatida foydalanadi. Avvallari uy egalari ombor sifatida foydalanishardi ekan. Mana ko'p narsa sig'adi, tepasi ham baquvvat. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Yog'och porlik tepadagi. Mana shu holatda. Ha, uyda. Endi esa oshxonaga kiramiz. Ayollarning eng sevimli manzillaridan biri bo'lgan, ayollar uchun eng zarur bo'lgan maskanga kiramiz. Bu oshxonamiz pastdagina. Mana ovqatlanish joyi. Endi esa televizor joylashtiradigan joylar bor. Bu esa oshxona kuydirib pishirgan oshxona. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Mebellari qoladi, ha? Aha, mebellari qolar ekan. Ha, hamma narsa. Nima? Oshxonani shamollatish uchun mana bunday kattagina derazani ochib ishlatsangizlar bo'laradi. Bu yerda isitish tizimi parvoy tizimidan foydalanilgan. Tepasi gipsokarton. Bu yerda mana ko'rishingiz mumkin, konditsioner bor. Hamma narsa bor. Mana shu holatda. Padagoniylar, plastik padagoniylar mana shu holatda. Endi esa hovlimizda hayvon boqadigan qiziq joyi. Eng qiziq joyi. Eng ko'p odam qiziqadigan, hobbi sifatida foydalanadigan joyi ham bor. Shunday o'tib ketasiz. Mana bunday. Bu yerda hayvon boqsangiz bo'ladi, xohlang qo'y boqing, xohlang tovuq boqing. Bu yerda ham boqsangiz bo'ladi. Bu yerda olma ko'chat, o'rik, ko'chatlar, o'rik, gilos ko'chatlarimiz bor, meva qiladi. Gul eksiyalar ham bo'ladi. Anorni ham ko'rishimiz mumkin bu yerda. Agar adashmasak, yong'oq ko'chat ekilgan ekan, mana ko'rishlaringiz mumkin. Endi esa mana o'tin cho'p qo'ygani joyimiz, o'tin cho'p qo'ygani kattagina. Ko'mir qo'ymaydi-ku, chunki o'tin cho'p qo'yib, uni tandirga yoqishi mumkin. Tandir ham bor, o'choq, tandir o'choq bor. Bu xohlagan insonlar uchun qo'l balosh qilmoqchi bo'lsa, mana shu yerda qilib bemalol tanovul qilishi mumkin. Endi esa bu yerda ham pastda hojatxona bor, ana ko'rishingiz mumkin.
Bunda aylanıp çıkamız. Orkada ham katta yine kengine joy var. Ve bu taraf bilan o tarafını tos için şilakala blok urulgen. Bana görüşürüz mümkün. Bana gülek şimaydı olucaları. Kurşat gelir. Bir söz bilen etken de yaşayış için tayyor. Şimdi ise kommunal tizim gibi ötedigen bulsak. Svetler ikide liniyaya ulangan eken. Suvi hazır görəmiz. Suvi bor ulangan yangi tarmoq tortilgan. Bu yerga esa yozning kunida suvni qo'yib, so'limgina qilib o'tirsangiz bo'ladi. Kattagina suvni o'rnatib, suvni ko'radigan bo'lsak, mana suv oqadi, isroq qilmaylik. Suv oqadi. Mana ko'rishingiz mumkin. Endi esa ichki holatdan ko'ramiz. Ikkita konditsioner. Uyning isitish tizimi parovoy atapleniya, ya'ni tokka ham ko'mirga ham ishlaydi. Podvalimiz bor. Bu yoqda ikkita xonamiz bor va ayvonimiz. Bu yoqda bitta yotoqxona, detski va ofis, pastda yotoqxona qilishgan ekan. Bu yerda ham dush, tualet bor, tepada ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Aka hovlini qancha deyilyapti? Hovlini endi hozirgi kunda 95 ming dollar deyapmiz. Siz orqali kelsangiz, kitga qilib aksiya qilib beramiz. Bo'ldi. Qancha qilishyapti o'zi? 92 ga chiqdi. Endi jinni pullari yetishmab qoldi. Variant dedi-yu. Variant qilib beramiz deyishganiga endi kattalar jinni ko'mib turishibdi shunga. Ha, demak variantga bo'lmaydi sizlarga. Endi Razum muhbiri yok. Bir iki oyu bulsam hali gelişemiz. Ha, uzak müddetli variant ki mümkünmez. Bir iki oyu bulsam hali geliş oramız. Variant ki gelişemiz, batır ki geliş oramız. Nema gelmeştirilerdi? Kvartir nasıl bulamı, moşin nasıl bulamı görüşemiz. Halatı gelişip batır kullanırdı. Demek kadirli yurttaşlar, bu uyumuzun narxı 95 ming dolar aytil yaptı. 92 ming dolar qilin yaptı. Variantga uzoq muddatga emas, qisqa muddatli variantga ham berishar ekan, barter, ya'ni almashtirish ham mumkin ekan. Balkim kvartira, balkim avtomobil, balkim avtomobil. Shunga almashtirib holatini ko'rib kelishsa bo'lar ekan. Ismingiz va nomeringizni aytib qo'ysangiz aka? Sunja Avlonbek. 90'lı 524 44 44 nomeri. Javlon aka, xudo xolasa telefon qilishadi, aloqaga chiqishadi. Qadrli yurtdoshlar, ushbu uyimiz ko'rdingiz holatini, albatta qo'ng'iroq qilib, agarda sizga uy zarur bo'ladigan bo'lsa, qo'ng'iroq qilib, bog'lanib, uyni holatini ko'rishingiz, kelib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, bizni mehnatimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Xayr, salomat bo'ling.